Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Barchani men hozirgi ro'za-yu Ramazon oyi bilan tabriklayman yana bir bor. Bugun bir mavzuni sizlarga va o'sha kerakli, tegishli bo'lgan odamlarga olib chiqib gapirmasam bo'lmaydiganga o'xshadi. Boshladim. Kecha administratorim menga telefon qildi. Administratorimga esa O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston xalq artisti, ustoz san'atkor Sherali Jo'rayevning farzandlari tomonidan qo'ng'iroq bo'lgan. Ularni aytishi bo'yicha nasafiy, ya'ni men Sherali Jo'rayevni qaroqozli sananjon, ya'ni bu o'sha sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan qo'shiq haqida gap ketyapti. O'sha qo'shiqni boshqa hech qayerda kuylamasligi va ijtimoiy tarmoqlardan olib tashlashligi kerak bo'ladi deb shart qo'yishgan. Eng qiziq joyi, agarda men o'sha shartni bajarmasam, ular boshqacha chora ko'rishmoqchi. Menga hozir bularni sharti juda menga hurmatsizlik deb qabul qildim. Menga yoqmadi to'g'risi. Men endi mana hozir qonuniy tarzda men o'z fakt bo'yicha o'zimni haqiqatlarimni mana hozir hammaga tushuntirib o'taman. Bu qo'shiqning musiqasi sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Bu Sherali Jo'rayevniki. Sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Soch ostidan muloyim qarab nima qilasan? Bu maniki. Menimcha buni hamma tushundi. Hozir musiqasidan, musiqadan xabari yo'q bo'lgan odamlar ham bittada tushundi nima demoqchiligimni. Endi ular bitta gapda aytgan to'g'ri, lekin mayli she'rini o'zgartirib tashlasin-da, she'rini o'zgartirib boshqa she'rga, lekin musiqasi o'shani qolaversin, musiqasi bo'yicha aytaversin deyishgan. Musiqani va shundoq musiqa maniki. Lekin she'rga keladigan bo'lsak, men bu she'rni o'qigan paytda musiqaga solib yaratayotgan jarayonimda aytishgan, bu Sherali Jo'rayevni qo'shig'i deyishgan. O'shanda men даже Sherali Jo'rayevni keligini bilmaganman qo'shiqda ham. Lekin bu gapim bilan men Sherali Jo'rayevga nimadir hurmatsizlik bo'lmaydi, chunki men Sherali Jo'rayevni ijodiga juda qiziqaman va muhabbatim boshqacha. Lekin bu she'rni o'qiganimda, bu she'rni muallifi Sherali Jo'rayev deb yozilmagan edi. Bu she'rni muallifi Oxinjon Hakimov deb yozilgan edi. Keyinchalik bilsam, bu shoir Oxinjon Hakimov bu she'rni muallifi vafot etgan ekanlar. Joylari jannatdan bo'lsin. Menga bunaqa shart qo'yayotgan odamlarni hech qanaqa aloqasi yo'q bu she'rga. Musiqaga ham, she'rga ham, bu qo'shiqqa ham. Yanada agar nimadir boshqacha agar gaplashib olmoqchi bo'lsangiz, bemalol men hozir xudoga shukr prodyuser administratorlarim bor. Ayniqsa yuristim orqali bemalol yana alohida bu mavzu haqida gaplashib olishimiz mumkin. Ammo bitta narsani yana gapirib o'tmoqchiman. Va bu qo'shiqni sal unutila boshladi deb o'ylagan edim, lekin yo'q, bunaqaga o'xshamadi. Bu qo'shiqni baribir ham Sherali Jo'rayevniki deb o'ylaydi hamma. Bu narsa unaqa narsa kerak emas. Men даже buni YouTube'dan ham menimcha qo'ymagan, YouTube'ga ham qo'ymaganman menimcha. Xullas oxirgi gapimni gapirib o'taman. Bunaqa narsalar menimcha hozir kerak emas, shart ham emas deb o'ylayman. Undan ko'ra yangi ijodlar bilan, yangi qo'shiqlar qilaylik. Eski qo'shiqlarni ushlab o'tirishda kerak emas deb o'ylayman. Yana ham bilmadim, xulosa o'zingizlardan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.